Biza haqiqiy legenda mashinasini olib qolganmiz. Bu mashinada оборот o'ynayapti, замыкание si bor. Bularda mana kompyuter simini yechib oldik. Mana hozir buni ochib, remont qilib, hammasini аккуратный qilib beramiz. И keyin bularda mana generator simlari yerga yonib ketgan ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Oralarni ko'rasizlar, mana yaqinlashtiraman mana. Mana shu simlarigacha ochib to'g'irlab, Xudo xohlasa qilib beramiz, mana bittani аккуратный порядка qilib, simlarni полный full paketda qilib beramiz. Simlarimizni ham yechib oldik, mana плюс-минус generator ketayotgan simlar ko'rishingiz mumkin mana. Hammasi akisini berib, orasi ochilib, bularda yaxshi tok o'tmaydi, оборот lar o'ynaydi. И zaryadka ham yaxshi bermaydi akkumulyatorga. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar bo'lsa aytasizlar, hozir mana kompyuter simini, injektor simlarni ochib to'g'irlab, ketganni alishtirib to'g'irlab ochib, уже ishlarni boshlaganmiz, Xudo xohlasa ishlar bo'lyapti. Videolarni kuzatib boring, bitayotgan holatlarni hammasini qo'yib boramiz. Simimiz tayyor bo'ldi. Mana плюс-минус klemmalargacha to'g'irlab qo'ydik. Kompyuter simlari, mana injektor simlari. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar bo'lsa aytasizlar, аккуратный, sifatli qilib elektr montajini full variantda qilib beramiz. Shunaqa оборот o'ynayotgan, simdan qiynalayotgan akalarga jo'natib qo'yinglar bu videoni. Olib kelsanglar sifatli qilib to'g'irlab beramiz siminglarni. Mashinamiz tayyor bo'ldi. Mana замок larni yoqdik, chek свет lar yondi. Mashinamiz zavod bo'ldi mana. Mana оборот larni hammasini to'g'irlab, аккуратный, sifatli qilib to'g'irlab qo'ydik mana. Motorni отсек dan ko'rishinglar mumkin mana zavod qilib qo'ydik, zavod, zavod, zavod mana. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar bo'lsa aytasizlar, аккуратный, sifatli qilib elektr montajini, siminglarni полный full variantda ishlatib beramiz. Bu videoni mana shunaqa Nexa'si bor, Lacetti'si bor, simdan qiynalib yurgan, оборот o'ynab qiynalib yurgan akalarga jo'natib qo'yinglar. Salomat bo'linglar, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqinglar. YouTube kanallarda ham bemalol Instagram, Telegram, YouTube'ga kirsanglar, Nig'matilla elektr yozsanglar chiqib keladi. Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.